Afrikaning katta qismi yillarki qurg'oqchilik girdobida. Mana bu Zimbabvedagi manzara. Olimlarga ko'ra, vaziyat bundan-da abgorlashishi mumkin. Bu esa millionlab insonlar hayoti bosim ostida qolishini anglatadi. Elektr stansiyalari va sanoat korxonalaridan chiqayotgan gazlar harorat ko'tarilishiga sabab bo'lmoqda. O'nlab yillardan beri berilayotgan ogohlantirishlarga qaramay, dunyo bu gazlarni yanada ko'proq havoga purkamoqda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres hozirgi tendensiyalar noto'g'ri yo'nalishda ekanini aytadi. Shuning uchun ham biz maqsadlar sari intilishni kuchaytirish va mavjud jarayonni ortga qaytarish uchun katta bosim tashlashimiz kerak. Afsuski, iqlim o'zgarishi bizdan ko'ra tez ilgarilamoqda va qisqa vaqt ichida ortga qaytarib bo'lmaydigan oqibatlar yuzaga kelishi mumkin. Guterres janoblari qazilma yoqilg'i uchun hamon yirik sarmoyalar yotqizilayotganidan qattiq xavotirda. Janob Guterres bu jarayon to'xtashi kerakligini ta'kidlaydi. Aytganimdek, chiqindilar hamon ko'paymoqda. Shuning uchun xavotirdaman. Shanba va yakshanba kunlari Germaniyada namoyishchilar ko'mir koniga bostirib kirishdi. Ammo ko'plab mamlakatlarda hukumatlar havoni eng ko'p ifloslantiruvchi sanoatlarni dastaklaydilar. Qazilma yoqilg'i uchun mablag' ajratishni to'xtatish vaqti keldi. Jiddiyligi shundaki, biz soliq to'lovchining pulini to'fonlar, muzliklar erishi, marjonlarni yo'q qilish va iqlim o'zgarishining salbiy oqibatlarini yaratishga sarflamoqdamiz. Janob Guterres bu haqda bugun Madridda iqlim o'zgarishiga oid yig'in boshlanishi oldi gapirdi. Madrid kelayotgan bir necha kun iqlim o'zgarishiga oid qator tortishuvlarga sahna bo'lishi tayin.